Alaykum aziz obunachilarimiz. Bugun ham 9 etajda оптом metrajlardamiz. Bu yerimizda yangi tovarlar gunda keladi azizlar, gunda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Opa, yaxshimisiz? Ishlar yaxshimi? Ishlar rahmat. Issiqlarnichik? Haligi siz oy bugun Ha, chidab turibmisizlar? Havo bugun pastladi-ku. Ha. Inshaalloh yaxshi. Odam bitta qimmatladi. Yaxshimisizlar? Singapurlarimiz bor. Xudo xohlasa singapurlarimiz расцветка lari. Dum chiroyli Lari ekan. bor. Kelaverasizlar. Qanchadan Yana bu? bir 60 bularimiz 10 ming so'mdan beramiz. 10 ming so'm. 10 mingdan. Rulonga 9 ming so'mdan kelishaveradi. Yana belmandolarimiz, лапша li streshli tovar. Ularimizni 15 ming so'mdan sotayotgandik, hozir скидка da 10 ming so'mdan. Ay, 12,5 ming so'mdan kechirasiz. 12,5 ming so'mdan belmando tovarlarimiz. Расцветка lari bor, xudo xohlasa kelaverasizlar. Mana. Muhammad Rasul charchabdi azizlar, alashtirmatmanglar. Ha. Yana. Bilanchadan. Endi bular Leon bo'ladi. Leon 1.60 yana shoyi variantlari. Har xili bor. 15 lik sotganimiz. Yana 15 ming so'mdan sotganlar 12,5 mingga tushdi hammasi oyoq. 12,5 ming so'mdan. Tanlab-tanlab olinaveradi. Rulonga 11,5 ming so'mdan berilaveradi. Endi bu yerda Xorazm go'zali degan bomboqimiz bor. Malikasi. Xorazm malikasi mana. Nima ajoyib расцветка lari, yashili, qizili. Mana. Zo'rlari bor. 30 ming so'mdan Xorazm go'zali. Yana kelaverasizlar, rulonga 29 bilan belgilab qo'y. Opa geroin. Mana. Geroin boy xonimlarimiz 30 ming edi, bilasiz, 25 ming so'mga tashladik. 25. Скидка bahosi. Yana 25 ming so'mdan расцветка larni tanlab olib ketaverasizlar. Xohlagan цвет ingizdan. Mana. To'ychilarga archag'a zo'r narsa bilasizlar. Ne bu Yana bir qo'shiq 60. Bularimiz bor. Bularni ikkisi birmi? Yo'q, bular yoz ifori degan tovar. Ha, bu yoz iforimi? Yo'q. Neden chiroyli ekan bu? Nima ajoyib. Yuzini ochib ko'rsatish kerak. Hozir ochamiz. Tovarlarimiz yangi, hali ochilgani yo'q. Bu boshqacha ekan. Buni qizil цвет i bormi o'zini? Qizili yo'q mana shu. Ishini sevatang. Ina, Dum chiroyli ekan. ajoyib. Yoz ifori. Yoz ifori 3D bomboq tutildi. Ina, Bilancha 25 ga tushirib qo'ydik bu. 25. 25 ming so'mdan. Yana 30 dan sotiladi, 25 ga tushdi. Yana biru 70 bo'ladi bular. Yana eni ham dahshat. 25 ming so'mdan tanlab olinaveradi. Endi bu yerda jazlayinga qo'shib bosilgan geroinlarimiz 17,5 ming so'mdan расцветка lari tanlab olinaveradi xudo xohlasa. Цвет lari kelaverasizlar. Swarovski toshlari yana 1.60 bo'ladi. Endi вышивка ham qoshlilarimiz bor. Bular 20 ming so'mga tushirib qo'yganmiz. Oho. Ina 20 ming so'mdan rulon olaman deganlarga 18,5 dan kelaverasizlar. Rulonchilarga faqat. Yana bular kupra bomboqlarimiz. Yana 1.60 bo'ladi. Расцветка lari yashili, ko'ki bor. Ularni 17,5 ga tushirdik. 17,5. Ana. 17,5 ming Chiroyli. so'mdan скидка lar. Вышивка zarlilarimiz bor, bular geroin bo'ladi. Zarli ham вышивка si 15 ming so'mdan ikki xil расцветка da bor shu gullar. Endi bomboq. Yana bomboqlarimiz yana 1.60 yozgi salqin bomboq 17,5 ming so'mdan. 17,5. 17,5 dan. Ranglari ina. Shu yozgi bomboqimiz. Dum chiroyli. Yashil цвет i, yana kulrang цвет lari bor. Kelaveradi, болгарка larimiz bor. Yana 1.60 болгарка larimiz 15 ming so'mdan orqasi qora chiroyli tovar. Yana tovarlari dim zo'r. Yana расцветка si. Chiroylari bor. Kelaverasizlar 15 ming so'mdan. Anor bomboqlarimiz opa скидка ga tushdi 35 ming so'mdan. Yana 1.60 original bomboq bo'ladi. Yana mayda gullilari, yirik gullilari bor. Shu цвет lari. Roza gullarimiz ham shu bahoda 35 ming so'mdan. Yana Dum chiroyli. yashil цвет i. Yana bunday ko'k цвет lari bor. Kelib tanlab olib ketaverasizlar. Xudo xohlasa bular 35 ga tushdi. Ijonlarimiz bu taraf. 40 dan 35 ga 35 tushdi ming azizlar. so'mdan. Yaxshilab eshitinglar. Avval 40 dan sotilgan, Hozir 35 ga tushdi anor bomboqlar. Anikjonlarimiz, kiyik qoshlarimiz kelinoradi. Bular 30 ming so'mdan. 30 ming. Azizlar, 30 ga tushdi. Bular 35 edi, bilasizlar. 30. Endi 30 ming so'm. Yana 1.60 bo'ladi. Jon bomboq original varianti. 30. 30 ming so'm. Azizlar, bizani mestamiz 9 etaj bo'ladi. Tovuq bozor yandan kelsangiz ham bo'ladi. Xiva, Stanka tarafdan kelsangiz ham bo'ladi. 5 blokni yoni, 9 etajni ham boshi.